Kalender ola bu. Pulun başına çıkmadı bak. Öz aldığımda ilgili pul tapay degen. Nerede taktın o pulu sen? Ne var siz? Bana maktabdaki savaşlar yaklaşıyordu. Şöyle böyle ya. Uydu say tugaptike. Saytıgan bolsa inan paçbulağa kirgashdi. Gaz mı tugapti o'sha? Of. Men bo'lmasam ulamsa bo'yda. Menam turatam dema bo'yda. Kalender ola bu. Pulun başına çıkmadı bak. Divana. Unda az keşni mi yemiz? Hazır dedim. Yığılış var ben şu yerde tamam yapıyorum Benço. Of. Sen ne misin imam sen? Hava yap buran kükrep olta olmasaydı. Anda. Ben yok bunu. Bayaka. Bayukam yaxshimi? Yaxshi, o'zingchi. Yaxshi qana telefon qilibsan ku. Shu ozroq ishlarga jetim chiqib qolib telefon qilgandim. Ha, bo'ldi, ukam pul agashlandimi? Yo'q. Men o'zim öz aldığımda ilgili pul tapay degen. Nima? Pul topay degan? Hı. O, yig'ilib bu. Aynoq tutuvkam. Mana agashga pul topilay desam, unumay, shu yo'ldashimning munavar ayoli bo'ldim, shuni xizmatni yaxshi qildim deb ketdim. Endi nima bo'ldi pul topib? Ha shu aka turmushdagi yoshda o'xshaydi debdikanman. O'ylab baxsam undan bizga. Axir aqling kelsa. Bo'ldi ukam, kel, hozir kichikmaysa, shirkatdagi malning hammasi bor, sening hammasi ukam. Qachon satasan, setib. O'zingning bir munavar bir xizmatchilikni tutib qo'ya. Ma'qul aka, ma'qul. Sal turib ko'rishir aka. Ma'qulsan. O ne işikma? Buldu. Ma'qul. Hazır ben 50'ma. Yana 100 ishikma. Ma'qul. 500 ishikma. Ma'qul. Hozir adresingizni ayting. Vay Sazon, qanday holinglar? Yaxshimi adash? Oy, yaxshimi adash, yaxshi qanday o'zingchi? Yaxshi adash, yaxshi. Yana adash bir 100 ming ko'y lazımlab qolibdi, haftalik. Aytayotgan haftadan keyin qaytib qo'yajan adash. 100 ming ko'y? Adash. Voy adash, meni olim siznikidan xarob hozir. Va yig'im batada sizlar ko'rishlar, ha? Vay Sazon. Vay. Vay Munira. Qanday holingiz yaxshimi? Yaxshisiz-ku. Yaxshi. 50 ming ko'y lazımlab qolganda bir 5 kunlik bo'libdi, ha? Mendan chirik chiqmaydi, hozir xafa bo'lmaysiz. Vay Munira. Vay. Oy. Nima bo'ldi? Bu pulni ishlatib qiyinchiligingizni chiqaring. Voy. Boshqa ish yo'qda, ha? Nani topding o pulni sen? Boshqa ish yo'q. Hamma odamni o'zingizga o'xshatib qolmang. Yetmay qolsa yonidan menday qalanda ayolingiz dahi bor.